Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning prezidentlik lavozimiga o'tirishiga ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, yurtimizda juda ham katta islohotlar amalga oshirildi. Ahamiyatli jihati shundaki, barcha islohotlar katta qadamlar bilan muvaffaqiyatli boshlandi. Qisqa vaqtlar ichida prezidentimiz jahon arenalarida o'z obro' mavqeyiga ega bo'ldi. Xalqparvar prezidentimizning BMT sammitidagi bildirgan fikrlari barchani diqqat e'tiborini O'rta Osiyoga qaratdi. Prezidentimiz O'rta Osiyodagi 5 davlatni yagona iqtisodiy zonaga aylantirish kerakligini, bu bilan iqtisodiy rivojlanish ancha ko'tarilishini, ortda qolayotgan davlatlarning inqirozdan chiqishini tezlashtirishini aytdilar. Shundan so'ng prezidentimiz Qozog'iston, Tojikiston hamda Turkmanistonga bo'lgan safarlarni amalga oshirdilar. Barchasi muvaffaqiyatli ravishda bo'ldi. Prezidentimizning keyingi tashrifi Afg'oniston bo'ldi. Afg'onistonda notinch vaziyat hukmron bo'lishiga qaramasdan, Afg'oniston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni katta umidlar bilan kutishini ma'lum qildi. Bu davlatning yarmini terrorchilar egallab olgan bo'lib, o'z qora bizneslarini amalga oshirishar, oddiy xalqni xunrezlik bilan siylashar, xullas davlat ancha-muncha parokanda holatga kelib qolgandi. Shunga qaramasdan, prezidentimiz Afg'onistonga tashriflarini bekor qilmasliklarini, Afg'oniston xalqiga qo'ldan kelgancha yordam berishlarini aytdilar. Safar kunlari ham aniq bo'ldi, ammo birgina muammo bor. Prezidentimizni Afg'onistonga borib kelishlarini ta'minlash. Zudlik bilan Milliy xavfsizlik xizmati, qurolli kuchlar, Mudofa vazirligi tomonidan tezkor majlis o'tkazildi. Majlisdagi asosiy vazifa prezidentimizning Afg'onistonga bo'lgan safarlarini xavf-xatarsiz amalga oshirish bo'ldi. So'nggi gapni mudofa vaziri aytdi. Bunday mas'uliyatli vazifani Moviy gvardiya amalga oshiradi. Barcha jim bo'lib qoldi. Moviy gvardiya? Bu nima? Moviy gvardiya bu prezidentimiz Islom Karimov tirikligidayoq joriy qilingan bo'lib, bu gvardiyadagi yigitlar alohida tayyorgarlik ko'rgan insonlar hisoblanadi. Moviy gvardiya hattoki davlat amaldorlaridan sir tutilgan. Chunki biz Moviy gvardiya a'zolari asosiy vaqtimiz doim xizmatda o'tardi. Bizni ba'zida mudofa vaziri 4GR deb ham atardi. Ya'ni jasur, javohir, jahongir hamda jaju ismli xaker va Rahmatxon. Bizga yoshligimizdan puxta ta'lim berilgan. Barchamiz bir-birimizni so'zsiz tushuna olamiz. 10 ta tilda bemalol gapira olamiz. Har qanday qurolni tank, qiruvchi samolyot, vertolyotlarni boshqarishga, hattoki ularni nosoz ahvolga kelganda ta'mirlashga ham qodirmiz. Ko'plab operatsiyalarda faqat va faqat muvaffaqiyatli qatnashganmiz. Andijon voqeasi, Qirg'iziston voqeasi va boshqa kichkina operatsiyalarda. Mudofa vazirining birgina qo'ng'irog'i bilan 2 daqiqaning ichida Jasur majlisga yetib keldi. Jasur so'zlarini qisqa va lo'nda tushuntirdi. Hech qanday milliy xavfsizlik xizmatini, qurolli kuchlarni, armiyani bezovta qilish shart emas. Bizga faqat qurol-yarog' hamda 2 tank bersangiz kifoya. Zalda norozilik ohangi kuchaydi. Qanday qilib 2 dona tank bilan butun boshli terrorchilar guruhini to'xtatib bo'lar ekanmi? Mudofa vaziri esa shunchaki tabassum qilib, men ularga ishonaman dedi. Armiya generali bizga ishonchsizlik bilan 2T-62 tankini berdi. Atigi 2 dona tank bilan butun boshli chegarani xavfsizligini ta'minlashga otlangan yigitlarning ketidan ishonchsizlik bilan qarayotgan armiya jangovar qurollikka tayyorlanib turdi. Buni tushunsa bo'ladi. Biz yigitlar bilan chegaradan chiqib, tankda ketyapmiz. Chegaramizdan 5 km tashqarida ikkita katta bino joylashgan. Darhol yigitlar bilan yetib bordik va binoni mina holatiga keltirdik. O'zimiz esa qaytib kelib, tanklarni shu yergacha haydab keldik. Prezidentimizning Afg'onistonga safari rasmiy ravishda e'lon qilingani uchun bunga javoban terroristlarning tahdid xavfi ham kuchaygan. Biz barchamiz belgilangan joyga turardik. Bizni sun'iy yo'ldosh orqali jaju kuzatib turardi. Bo'yt bizga signal keldi. Javohir bizga qaraganda signaldan ancha-muncha yaxshi chiqishadi. Darhol u signalni qabul qilib, "Ha jaju, nima deysan?" Siz tomonga Hammer mashinasida kimdir yaqinlashib kelmoqda. Seni tushundim. Mashina bizga 100 metrcha yaqinlashdi. Ogohlantirish maqsadida Rahmatxon osmonga 2 tonni o'qildi. Mashina to'xtadi va undan qandaydir bir kiyingan kishi oldimizgacha keldi. Assalomu alaykum, birodarlar. Nima istaysan? Birodar azizlar, bizning musulmon birodarlar xalifat o'rnatmoqchilar.
Biz esa ularga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Bizga qo'shiling va sizlar ham diniy e'tiqodlar asosida hayotingizni yanada mazmunliroq qiling. Sizni tushundim. Afsuslanishga endi kech. Barchangizni o'z qo'llarim bilan o'ldiraman. Jasurning jahli chiqdi. Pichoqni olib unga tashlamoqchi ham bo'lgan edi, biz uni ushlab qoldik. O'zingni bos. U indamasdan ortiga qaytib ketdi. Biz uning ko'zdan g'oyib bo'lgunicha ortidan tikilib qoldik. Rahmatxon esa bu iflos bizni qo'rqitgani keldimi? Shu payt yana signal keldi. Jasur darhol ratsiyani olib, "Qabul, jaju, seni eshitaman. Sizlar tomon mehmon ketyapti. Menimcha orqangiz bilan botqoqqa o'tirasiz." Tushunmadim. Hozirda sizlar tomonga tank, salkam 2000 nafar piyoda qo'shin va 2 samolyot ketyapti. "Oppa, bayram boshlandi-ku," dedi Jasur. "Yaxshi, tushunarli. Sen bizga koordinatalarni aniq-aniq aytib turgin. Sizlarni tushundim." Biz tankga o'tirdik va sekin orqaga harakatlana boshladik. Sun'iy yo'ldosh orqali ularni kuzatib turayotgan Jajuning bizga ma'lumot berishicha, har 10 terroristdan biri RPG bilan qurollangan. Qolganlar esa Kalashnikov avtomat va boshqa mayda-chuyda qurol-yarog'lar bilan qurollanib biz tomonga shoshilmay yurib kelishmoqda. Yigitlar, bayramni boshladik. Adashmasam, terrorchilar va biz turgan masofa 300 metrni tashkil qiladi. Biz o'ylab ham o'tirmadik, darhol snaryadlarni qurollantirdik va ularga qarata o't ochdik. Snaryadlarimiz aniq yetib bordi. Ular har tomonga qocha boshlashdi. Jon talvasida RPG qurollari bilan ular to'g'ri kelgan joyga qarab otishardi. Ularni qo'rquv egalladi. Tushunarli. Biz esa shoshilmasdan, asta-sekin snaryadlarni qayta-qayta qurollantirib, ularga qarata o't ochadik. Adashmasam, shu tahlil jang 7 daqiqa davom etdi. Barcha terrorchilar menimcha yo'q qilindi. Bizni bir savol qiynardi. Ular tepalikdan tushib kelishayapti. Tepalik ortida yana qancha qo'shin bor ekan? O'ylaganimga ko'p bo'lmasdan turib, tepalikdan yana 100 dan ziyod askarlarning boshi ko'rindi. Ular sekin chiqib kelishayotgandi. Men ratsiya orqali Javohirga yuzlandim. "Javohir, sen tankdan tush. Tank obzori 90 gradusni tashkil etadi. Bu biz uchun juda kichkina. Sen tankdan tushasan va bizga koordinatalarni aniq qoidani yetkazib turasan." "Seni tushundim," dedi va tankdan tushdi. Shubayt yana signal. Jasur darhol signal bilan bog'landi. "Sizlar tomonga tank kelyapti. Tankning rusumi qanday?" "1941-yilda Germaniyada ishlab chiqarilgan Maus." "Nima?" "Qaytaraman, 1941-yilda ishlab chiqarilgan Germaniya tanki Maus." "Qanaqasiga? Qanday qilib Maus terrorchilar qo'liga tushib qolishi mumkin?" "Bunisini bilmayman. Mausning kelayotganini Javohir ham tasdiqladi. Rahmatxon esa ratsiya orqali unga bog'lanib, Maus haqida xarakteristika berdi. 310 tonnaga ega bo'lgan og'ir tank. Tezligi 11 km, ammo tepadan pastga tushib kelayotgani uchun tezlik 16 km tashkil etyapti. Shamol qarshiligi biz tomonda. Ammo uning har bir snaryadi tankimizni teshib o'tishga qodir. Umrimda birinchi bora o'ylanib qoldim. Nima qilsak ekan?" "Javohir menga Mausning nozik tomonlari haqida ma'lumot ber." "Javohir, qaytaraman, menga Mausning nozik tomonlari haqida ma'lumot ber." Javohir biroz sukunat saqlab, "Men unda nozik nuqtalarni ko'rmayapman. Tank 35 santimetrlik zirhga ega. Menimcha bizning snaryadlarimiz uni teshib o'tishga qodir emas." "Javohir, nima maslahat berasan?" "Tankning tezligi biroz past. Bu bizga biroz yordam berishi mumkin." "Boshqa terrorchilarchi?" "Ular nimagadir jim kuzatib turishibdi. Qurollarini esa pastga tushirishgan." "Yigitlar, olg'a." Biz o'zimizga ishonqiramay Maus tomonga yaqinlashamiz. Orada yana signal keldi. Jasur darrov u bilan bog'landi. "Janju, seni eshitaman. Menimcha sizlarda g'alaba qilish koeffitsiyenti past, balki madad kuchlarini chaqirarmiz." "Shoshilmay tur, o'zimiz sen bilan bog'lanamiz." Biz Maus tomon yaqinlashdik. Unga bir necha bor snaryadlarda o'q uzdik, ammo barchasi zoya ketganini uning bizga qarata harakatlanayotganidan sezdik. "Javohir, nima deb o'ylaysan, uning snaryadlari fugasmikan yoki bronebo'ynimi?" "Menimcha ular fugasni ishlatishmoqda." "Jin ursin." Maus harakatni to'xtatdi. Biz ham to'xtadik.
o'rtamizdagi masofa adashmasam 7 metrni tashkil qilardi. Biz unga yaqinlashgunimizga qadar bir necha bora snaryadlardan o'q uzdik, ammo barchasi befoyda bo'ldi. U esa asta-sekin kelardi. Maus esa bizga qarata bir dona snaryad ham otmadi. Xuddi qo'lingdan kelganini qilib ko'rdi deganday. Yigitlar biroz esankirab qolishdi. Nima qilamiz deya. Maus juda ham og'ir tank. Unda harakatlanish bizga qaraganda 80% sekin bo'ladi. Unga yarasha uning bashnyasi ham sekin aylanadi. Hozir Rahmatxon, Jasur, sizlar tankning yon tarafiga o'tasizlar va tankni snaryadlarini qayta qurollantiruvchi joyiga taxminan otasizlar. Snaryad zarbidan o'quvchi biroz o'zini yo'qotib qo'yadi. Qolganini menga ishonib topshiravering. Ular biroz ishonchsizlik bilan seni tushundik deyishdi. T-62 tanki darhol uni yon tarafga aylanib o'tdi. Maus esa to'g'ridan-to'g'ri menga qarab turardi. Men tankni 45 gradusga qiya holatiga keltirdim. Men bilardim, hozir tank menga nimadir tayyorlab qo'ygan. Va nihoyat u menga qarata o't ochdi. Hisob-kitobni to'g'ri olganim bois, uning o'qi tankning yon tarafiga tegdi va rikoshet holatida qayergadir uchib ketdi. Ammo temirning ovozi meni biroz esankiratib qo'ydi. Qo'ydi Rahmatxon. 3 2 1 o't och. Ya mausning yon tarafidan o'q uzdi. Javohir, endi navbat senga. Seni tushundim, dedi. Darhol biz tomon yugurib keldi va men boshqarayotgan tankning ortiga turib oldi. Maus yana o'q uzdi. Yana rikoshet. Ammo temirning ovozidan meni boshlarim aylanib ketdi. Quloqlarim ostida yangrayotgan ovoz meni eshitish koeffitsientimni biroz pasaytirib yubordi. Javohir, sening navbating, dedim. Javohir darhol tankning oldiga yugurib bordi va o'q otuvchi pushkasiga qaratib, ikki dona granatani tashlab yubordi. Granatalar xuddi bilyard shariday gruba orqali tankning ichigacha kirib keldi. Baland ovoz yangragandan so'ng biz natijani kutib turdik. Maus o'zining tinch holatini saqlab turardi. Biz esa ulardan javob kutardik. Javob aniq, tank ekipajlari yo'q qilindi. Yigitlar esa qarsak chalib yuborishdi. Shu payt yana signal. Sizlar tomonga qiruvchi samolyot kelyapti. Masofa 80 km. Hademay yoningizda bo'lib qoladi. Shundik koordinatalarni ber. A8D27-109-926. Ha, tushundik. Rahmatxon darhol koordinatalar aytilgan joyga qarata tankni burdi. Shubhat yana signal. 3, 2, 1, o't och. Qayerdandir katta tezlik bilan yaqinlashib kelayotgan samolyot birdaniga portlab ketdi. Biz tank yordamida samolyotni urib tushirdik. Mana buni bayram desa bo'ladi. Barchamizning kayfiyatimiz ko'tarildi. Bizni tomosha qilib turgan terrorchilar esa bir-birlariga qarata hayron bo'lardi, arab tilida qandaydir bir gaplarni aytishardi. Biz ikki qadam oldinga, bir qadam orqaga taktikasiga binoan tanklarni yana ortga, ya'ni minalashtirilgan binodan uzoqroqqa qaytardik. Agar bizda kuchlar teng kelmay qolsa, ular biz tomonga yaqinlashsa, biz shunchaki binolarni portlatib yuborardik. Binoning buzilgan qoldiqlari ularning terrorchilarning biz tomonga harakatlanishini biroz to'xtatishga yordam berardi. Yana signal. Signaldan so'ng Jasur baland ovozda: "Katta muammo. Biz tomonga F-22 Raptor yaqinlashmoqda. AQSh Qo'shma Shtatlari qiruvchi samolyoti bu." "Yo'q, endi nima qilamiz?" Binoning tagiga kira olmaymiz. Bir dona kelgan raketa barcha binoni kulini ko'kka sovurib yuboradi. Ochiq maydonga ham chiqa olmaymiz. Menimcha tankni ham ura olmaymiz, chunki uning tezligi juda ham baland va ko'rinmaslik qobiliyatiga ega. Jaju, bizga nima qilib bo'lsa-da koordinatalarni yetkazib berishga harakat qil. Jajudan javob kelmadi. Va nihoyat bizga F-22 Raptorning dvigatel ovozlari ham eshitila boshladi. Biz nima qilishni bilmay qoldik. Ammo tomosha qilib turish foydasiz ekanligini bilib, biz barchamiz koordinatalarni taxminan ovozga qarab oldik va tanklarni jangovar holatga keltirib qo'ydik. F-22 Raptor biz tomonga shu qadar yaqinlashdi va o'z-o'zidan portlab ketdi. Yigitlar hayratini yashira olmadi. Shu madam qanaqasiga? Nima, O'zbekistondan PVO qurilmasi ishga tushdimi? Jajo baland ovozda kulib yubordi.
Bu bizning yangi qurol, bu davlatning siri. Men Sony yo'ldosh orqali F22 Raptorning dvigatelini yondirib yubordim. Biz kosmosda harbiy sun'iy yo'ldoshlarni chiqarmaymiz deb o'ylagandim. Yaxshi, hozirda bizda ochko uchuvurmi? Ha, albatta. Terroristlar bizga qarata bir nechta bronya tanklarini yuborishdi. Biz barchalarini yirtishdik. Va nihoyat katta muammoga ham duch keldik. Bu muammo snaryadlar. Ikkala tankda ham snaryadlar tugagandi. Menimcha buni terrorchilar ham sezishdi. Endi ular shoshilmasdan biz tomonga tushib kela boshlashdi. Ular shu qadar ko'p ediki, xuddi chumoli galasidagi edi. Biz darhol tanklardan tushdik, o'zimizga kerakli pozitsiyalarni egallab oldik va ularga qarata o'q uzdik. Salkam yarim soat davom etgan otishmadan so'ng bizning magazinlarimiz ham biroz bo'shab qolgandi. Yigitlar, nima qilamiz? Oxirgi nafas qolguncha kurashamiz. Bizda boshqa iloj ham yo'q. Rahmatxon, menda bo'mbo'sh. Menda ham, dedi Jabohir. Jasur ikkalamiz bir-birimizga qarab qoldik. Men unga belgini berdim. Men belgi haqida jangga kirishimizdan oldin unga aytgandim. Jasur darhol hacker bilan bog'landi. Jaju, esingdami men oldin seni orqangni saqlab qolgandim? Hozir shuni vaqtimi? Ha, albatta, ayni vaqti. Sen qarzdorsan va hozir qarzingni to'lash vaqti keldi. Mudofa vaziriga ayt, bizga hech qanday madad kuchlari kerak emas. Biz ularning ishonchlarini oqlaymiz. Hazillashyapsanmi, o'sar, sizlarda hech qanday qurol-yarog' qolmadi. Qadimiy barchangiz demobilizatsiya holatiga kelib qolasiz. Aytganimni qil. Qarzingni uzishing lozim. Yo'q, men bunday qila olmayman. Darhol madad kuchlariga xabar beraman. Bu so'nggi iltimosimiz bo'ladi. Jasur shunday dedi va aloqa vositalariga qarata pistolet yordamida o'q uzdi. Endi ular biz bilan bog'lana olmaydi. Ko'p o'tmasdan barchamizdagi gilza va patronlar bo'shab qoldi. Biz bir-birimizga yaqinlashib turdik. Ularga qarata o'q uzmayotganimizni bilgan terrorchilar endi asta-sekin yurib kela boshlashdi. Ular ham o'q uzishdan to'xtashdi. Rahmatxon, yigitlar, menda muammo. Men yarador bo'ldim. Rahmatxon yerkasi va oyog'idan ikkita o'q yegandi. Do'stim, biroz sabr qil. Javohir darhol tankning pushkasini osmonga qarat. 45 daraja. Nima uchun? Aytganimni qil. U darhol tank kabinasiga joylashdi va aytganimdek qildi. Men tank ustiga chiqib oldim. Sonchagimdan arqon hamda ryukzakimdan bir katta materialni oldim. Bu mening davlatim bayrog'i edi. Osmonga qaratilgan tank pushkasiga men O'zbekiston bayrog'ini boylab chiqdim. Yigitlar, so'nggi nafas qolguncha shu yerda kurashamiz. Terrorchilar bizni o'rab olishdi. Adashmasam, salkam 1.5 ming nafar terrorchini shu yerning o'zida yo'q qilib yuborganmiz. Ularning ko'zi qonga to'ladi. Barchasi bizni qaysidir organlarimizni yeyishini maslahatlashayotgan. Mashinada qandaydir bir inson keldi. Barcha unga yo'l berdi. Ey munofiq kofirlar, sizlar bizning birodarlarimizni yo'q qildingiz. Endi barchangiz buni qoningiz bilan badalini to'lagaysizlar. Zero ularning qoni bejiz ketmagan. Shuvayt uning oldiga kimdir keldi. Amirim, balkim ularni video tasvirga olarmiz. Halol jangda ularni mag'lub etib, butun dunyoga ushbu video rolikni tarqatamiz. Uning gapini barcha terrorchilar ma'qullashdi. Ha, ularni bizga bering. Yakka-yakka olishuvda ularni yo'q qilamiz. Hey ifloslar, sizlarning halol kurashingizga meni ko'zim yetmaydi. Aytib qo'yay, kim biz tomonga yaqinlashsa, boshini tanasidan judo qilaman dedim va yonimdan pichoqni oldim. Ularning boshlig'i kulib yubordi. Jasoratingga tan berdik. Bizga qo'shil va seni o'z yurtingda katta bir lavozimga tayinlayman. Bizning o'rtamizdagi muloqotni ular video tasvirga tushirishayotgandi. Sizlarga bir taklifim bor. Agar ushbu taklifni bajarsangiz, barchangiz tirik ketishingizni kafolatlayman. Men bunga amirlik so'zimni beraman. Rahmatxon, qanday taklif? Dedi. Hozir mana bu tank ustida ilib turgan bayrog'ingni oldiga borasan, bayrog'ingni arqonlarini yechib, shunchaki yerga tashlab yuborasan. Barchangiz o'z uyingizga qaytasizlar. Biz aslo bunday qilmasligimizni so'nggi nafasimiz qolguncha ularga qarshi kurashimizni aytdik. Rahmatxon esa indamasdan, birodarlar, sizlar bilan birga katta bo'ldim.
ko'pdan ko'p urushlarni ko'rdik. Sizday og'alarim borligidan men faxrlanaman. Men o'limdan qo'rqmayman, ammo sizlarning o'limingiz menga juda ham og'irlik qiladi. To'g'ri tushuninglar, dedi va tank tomonga yurib ketdi. Biz unga tashlanmoqchi ham bo'lgandik, terrorchilar darhol qurollarini ko'tarib bizlarni to'xtatib qo'ydi. Amir esa baland ovozda kulardi, tank tomonga esa ikki nafar operator qo'llarida kamera bilan yaqinlashdi. Rahmatxon bayroq oldiga ko'tarildi va bayroqni ushladi. Biroz sukut saqladi va kameraga qarab bor ovozda O'zbekiston kelajagi buyuk davlat. Biz hech kimga qaram bo'lmaganmiz va bo'lmaymiz ham, dedi. Shubayt Amirning g'azabi keldi va terrorchidan qo'ldagi avtomatni olib Rahmatxonni otib tashladi. Rahmatxon tankdan to'g'ri yerga yiqildi. Biz uni tankga suyab qo'ydik. U esa iltimos aslo bayroqni tankdan tushirmanglar, dedi. Umrimda birinchi bor ko'zimga yosh keldi. Esimni taniganimdan buyon men bu yigitlar bilan birgalikda katta bo'lganman. Bir-birimizni so'zsiz tushunardik. Ko'p bora kelajagimiz haqimizda o'ylaganmiz, ammo bir-birimizni yo'qotish xayolimizga ham kelmagan. Men bugun tushunib yetdim. Aslo mag'lubiyat bilmaydigan 4GR bugun chorasiz ahvolda edi. Jasur, Javohir, men tomonga yaqinlashinglar. Kurashamiz. Darhol ishlaymiz. Faoliyatimiz davomida biron marta qilich ishlatmaganmiz, chunki qilich faqatgina chorasiz vaziyatlarda ishlatilardi. Amir ham, men so'zimda turaman, qurolsizlarni otib tashlamayman. Barchangiz qo'llaringizga shamshir va qilichlarni oling, ularni boshini menga olib keling, dedi. U mashinasiga chiqib indamasdan kuzatdi. Yuzlarini yopib olgan terrorchilar biroz ortga chekinishdi. Qayerdandir qilish ovozlari eshitildi. Ular birin-ketin biz tomonga qarab tashlana boshlashdi. Biz esa qo'ldan kelgancha himoyalanib, ularni birin-ketin qilishdan o'tkazdik. Adashmasam, bu jang salkam 30 daqiqa davom etdi. Yigitlar holdan toygandi. Jasur yaralandi. U bir necha bor yaralandi va yerga yiqilib tushdi. Terrorchilar biroz to'xtab qolishdi. Ular ham charchagandi. Barchamiz xansirab nafas olayotgandik. Javohir Jasurni tank oldiga Rahmatxon yoniga suyantirib qo'ydi. Quloqlarim ostida shamchirning ovozlari o'tirib qolgani uchun men ularning suhbatini tushuna olmadim. Shu payt yarador do'stim yonidan pistoletni oldi va so'ngi gilza bilan o'z joniga qasd qildi. Endi faqatgina men va Javohir qolgandi. Bizning aslo bo'sh kelmayotganimiz terrorchilar boshlig'ining g'azabini keltirdi. To'xtanglar, deb buyruq berdi. U kimgadir qarab boshini qimirlatdi. U yuzlangan inson qayergadir yugurib keldi va qisqa muddat ichida unga pulemyot olib keldi. Javohir darhol bir qadam oldinga chiqdi. U meni to'sib qo'ydi va menga qarata aytdi. O'lim kunimiz shu yerda ekan, ammo senga yuzlanib aytaman. Bayroqni aslo tushira ko'rma. Yo'q, unday qila ko'rma. Yo'q, do'stim, unday qilma. Boshqa ilojimiz yo'q. Shu payt pulemyotdan o'q ovozlari eshitildi. Do'stim menga tirik qalqon vazifasini bajardi. Salkam 100 dan ziyod o'qlar ovozi eshitildi. Bu paytda mening tanamda ham juda katta og'riqlar sezildi. Terrorchilar boshlig'i to'xtab ham qoldi. Do'stim esa yerga yiqildi. Men atrofga nazar tashladim. Salkam 1000ga yaqin jasad yotardi. 90%ini biz qilichdan o'tkazgan bo'lsak, qolganlarini ularning boshlig'i pulemyot yordamida qirib tashladi. Yerdagi qumlar esa qon bilan aralashib loy holatiga ham kelgandi. Tank yonida esa Rahmatxon va Javohir. Biz ularni deyarli yo'q qilgandik. Adashmasam, ulardan atigi 20 nafar qolgandi. Pulemyot o'qlari meni ham teshib o'tgandi. Menimcha, men ham shu yerda jon beraman. Men ortga yiqildim, ammo qilichni yerga qadab, unga suyanib, o'zimni holatimni saqlashga harakat qildim. Og'zi burnimdan oqayotgan qon meni nafas olish faoliyatimni biroz qiyinlashtirib qo'ydi. Terrorchilar boshlig'i qo'lda pichoq bilan men tomonga yaqinlashdi. Men bir tomondan xursand ham bo'ldim, chunki biz vatanimizga prezidentimizga xizmat qilganimiz yoki yurtimizga qarshi ish qilganimiz yo'q. Hozir bularga qarshi biz armiya yordamida kelsak ham bo'lardi, chunki O'zbekiston armiyasi juda katta puxta tayyorgarlik ko'rgan professional armiya edi. Armiyaning ishga solingani xalqni biroz sarosimaga qo'ymasin deya dushmanlarga qarshi qurolni Moviy gvardiya ko'targandi.
Tug'ilganimdan boshlab to hozirgacha bo'lgan baxtli onlarim soniyalar ichida ko'z oldimdan o'tdi. Terrorchilar rahbari pichoq bilan oldimga keldi. Arab tilida qandaydir bir gaplarni gapirdi. Uni esa yonidagi yugurdaklari kamera tasvirlariga suratga olgan. So'nggi so'zingni ayt dedi. Pulsi sekinlashib borayotgan yuragim va tanamdagi og'riqlar meni gapirishga qo'ymasdi. Ammo bor kuchimni yig'dim va O'zbekiston kelajagi buyuk davlat dedim. Qarshimda turgan jallodning g'azabi shu qadar qaynadiki, u baqirib, pichoqni osmonga ko'tarib menga urmoqchi bo'lgan ham edi, ammo bunday qilmadi. Men esa nima bo'layotganini tushunmasdim. U qarshimda yotardi. Atrofga qaradim. Barcha sarosimaga tushib qolgandi. Ular har tomonga qarardi. Ammo ular dona-dona yerga yiqilardi. Va nihoyat men shovqinni eshitdim. Bu bizning Mi-8 vertolyoti va tank hamda bir nechta mashinalarning ovozi edi. Ha, yaramas jaju. Baribir madad kuchlariga xabar beribdi-da. Afsus. Moviy gvardiya faoliyati davomida birinchi bora yordamga muhtoj bo'ldi. Buni tan olish men uchun juda ham og'ir edi. Men qidishga ortiq suyana olmadim. Yerga yiqildim. Darhol oldimda insonlar ko'payib ketdi. Qurollar armiya generallari. Men ularga biroz qarab turdim. Menga yaqin kelgan insonni ko'rib ko'zimdan yosh qalqdi. Bu bizga ishonch bildirgan mudofaa vaziri edi. Ustoz, kechiring. Moviy gvardiya qo'ldan kelgan barcha ishni qildi. Ustozim esa bo'ldi gapirma. Kuchingni ortiqcha sarflama. Sizlarni darhol shifoxonaga olib boramiz. Osmonga qaradim. Osmonda samolyot uchib ketardi. O'zbekiston havo yo'llari. Mening samolyotim. Omad, mening prezidentim. Moviy gvardiya O'zbekistonga ham, xalqiga ham va sizga ham sodiq xizmat qildi. Bizni kechiring. Tank ustida xilpirayotgan bayrog'imga qaradim. Mag'rur xilpirayotgan bayrog'im ostida vatanim madhiyasini past ovozda aytdim.